E'tiboringizni Samarqanddagi qahramonlikka qaratmoqchimiz. U yerda 11-sinf o'quvchilari 4-qavatdan tushib ketgan qizchani tutib olishgan. Tasavvur qilyapsizmi? Maktab o'quvchilari bosh qismi panjara orasiga tiqilib, tanasi havoda osilib qolgan qizchani ko'rib qolishadi. Uning eshigi qulsanib qolganidan so'ng 4 yoshli qizaloq mana bu stolchani derazaning yoniga qo'yadi. Hamda uning ustiga chiqib, pastdan kimdandir yordam so'ramoqchi bo'ladi, ammo panjaraga boshi tiqilib qolgan. Bir necha daqiqa davomida boshi panjaraga tiqilib qolgan qizaloq yerga qulaydi, ammo uni mana shu atrofda bo'lgan 11-sinf o'quvchilari qutqarib qolishadi. Birinchi Murod degan jo'ram chiqib ketdi, 4-etajga chiq dedim. 4-etajda eshigini ochib ushlab o'dim, tushib ketmasin dedim. Keyin esa uji qizcha u chiqqan paytda qizcha uji kuchi yetmadi. Kuchi yetmagandan keyin mana bu nima bor-ku, rishotka. Rishotkaga kalasi tiqilib qoldi. Haqiqatdan ham panjaraga tiqilib qoldi. Qizchani qutqargan 4 nafar o'smir Samarqand shahridagi 80-chi maktabning bitiruvchilari bo'lishgan. Imtihondan chiqib, salqinda suhbatlashib turgan yigitlarning e'tiborini derazada osilib turgan bolakay tortgan. Ular tezda qizni qutqarish rejasini tuzishgan va buni uddalashgan ham. O'sha paytda eshik qulsanib qolgandan keyin 3-etajda yordam so'rab tushgan, molotov olib chiqib berishgan. O'sha molotov olib chiqib berishgan qiz qo'lini qo'yibdi. Qo'lini qo'yib yuborgandan so'ng u 2-etajda mana bu yerda nimasi bor, shu tepasida ana o'sha qitegida u qo'zi 3 kishi qo'limizda tutganimizdan so'ng o'rtamizga tushish kerak edi hisob kitobimiz bo'yicha. U tegib aylanib ketdi qizcha, chappa bo'ldi, chappa bo'lgandan keyin men 3 metr orqaga yugurdim, qo'limni tutdim, qo'limga tushdim. Qo'limga ushlab oldim, yerga tushgani yo'q qizcha. Hech qanday. Faqat qo'limga tushdi, hech qanday tan jarohati yetmadi bizning nimamiz. Suv bilan septik, qizcha sal hushdan ketayotganda bo'ldi, suv septik, uyg'otdik. Shundan keyin qizchani nima qildik? Skoriya keldi, skoriyaga berdik, opa ham keldi ayasi. Qizaloq peshonasida kichik yoriq yengil jarohatini olgan. Kasalxonaga yotqizilgan qizchaning holidan uning jasur qutqaruvchilari doimiy xabar olib turishgan. Pastga tushayotganimda o'sha pastdan qo'shnimiz Murod qaytib chiqib, qizingiz oynadan osilib turibdi, hozir tushib ketadi deb baqirdilar. Keyin men nima qilishni bilmay eshikka yaqinlashaman deganimcha 3-etajdagi qo'shnim tushib ketdi, tez pastga tushinglar deb baqirdi. Pastga tushganimda qanday tushganimni bilmayman, o'sha yerda men hushimni yo'qotganman orada. Keyin pastdan shu qo'shnimiz Murod, Shohruh, O'tkir, Jasurlar pastdan ushlab olishgan. 1-iyun kuni sodir bo'lgan holat haqida 4 yoshli qizchaning o'zi gapirib berdi. Tikilib tushdim oynadan. Ikkinchi akalarim ishlab qoldi. Meni qutqarib qolgan akalarim. Rahmat akalarimga. Maktab imtihonlarini a'lo baholarga topshirayotgan yigitlar katta hayot ostonasiga ana shunday jasorat bilan qadam qo'ygani ko'pchilikning e'tibor markazida bo'ldi. Ular qaysidir ma'noda mudhish holatlar bilan yakun topishi mumkin bo'lgan hodisaning oldini olishdi. Shu o'rinda barcha ota-onalardan farzandlariga ko'proq e'tiborli bo'lishlarini so'rab qolamiz. Nozma Karimova, Shahboz Samatov, Samarqanddan.